Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli tanish birodarlar. Kunlaring barakotli bo'lsin. Biz ishlarni boshlab oldik. Navbatdagi mijozimizga Ulug'nor qum mahsulotini yetkazib berish jarayonidamiz. Kimga shunaqa yuqori sifatli xizmatlar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga 24/7 aloqaga chiqaverasizlar. Sifat va arzonlik jihatidan juda chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Bizga obuna bo'lib, izohlarda fikrlaringni qoldirib, layk bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Qurilish qilayotgan yaqin do'stingiz, yaqin birodaringizga jo'natib qo'yishni esdan chiqarmang. Vodiy bo'ylab qurilish xom ashyolarni istalgan turini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Transport turlarimiz Howa, Yevro Kamaz, Zil avtomashinalari 24/7 xizmatda. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Bundan qiziqarli videolarimiz hali oldinda. O'tiraveraymi? Salomat bo'linglar.